17 ga kirgan. O'sha Gentra olish kerak. Mashinani yaxshi ko'radi. Hozir zamon rivojlanib, dunyoviy matohlar zo'r bo'lib ketyapti-yu. Bir qarasa iPhone, bag'i Gentra, 3 ta 7 nomer. Pul kerakmi? Qarasa pul yo'q. Yaxshi tomdan sakrab, ko'ti bilan bur tushdi, miyada alif ham chiqmadi. Ilm o'qimagan. Ketdim deydi. Shun bilan 14 yil yo'q yigit. Safarga chiqib ketdi. O'sha Gentrani olaman deb, o'sha iPhone'ni olaman deb. Ko'ryapsizmi? Bizni yutqizishimiz sekin minus olib ketib qolyapti. Yutqizishimiz nimada bo'lyapti? Bolalarimizni yosh avlodda o'qimasligida. Bugun yosh avlodni telefon, internet yeyapti hayotini. Yoshlar agar mabodo dardingiz telefon, dardingiz internet bo'lib qolgan bo'lsa, u uchun bilib qo'ying, umringizni yeyapti telefon. Siz o'zingiz hozir bilmaysiz buni, yeyotganini. Poqqat og'anagandan keyin bilasiz. 20 dan keyin o'tasiz, uylanish kerak, xotin, uni paltosi, uni dorisi, uy-joy, ha? Ana o'shanda bilasiz. Ana o'shandagi pushmon endi po'zna bo'ladi.